Boy bo'lsa o'ziga, qizim yashamaydi bu yerda. Ya, olib kelsang olib ketaver. Alab yulqab boqqan qizimni. Mersi ham boshida qolsin. Qanaqa mers? Ana, erimniki-ku. E, dugana. Biz hazillashuvdik, aylanib ketdik. O'tirishingizni qarang, lustran davomiga o'xshab. Qabul qilmayman. Sani qizingni deb meni o'g'lim alkash bo'lib qoldi. O'g'ling alkash? Mers mashinasi boshidan qolsin, yur bu yoqqa. Alkash bilan yashaydigan qizim yo'q. Ey, 20 minutdan beri yuribmiz, namuncha hovlilar tugamaydi. Ha, 15 gektarda. Qancha? 15 gektar. Voy, Aynanay quda, qizimni o'g'lingizga rahmi keldi. Alkash bo'lsa ham yashayman deyapti. Unaqa demadim. O'chir. Lekin aytib qo'yay, o'g'lim hozir nogiron bo'lib qolgan. Qiyos qilar jil jil. Sal qolsa nogiron bolasi bilan seni yashattirardim. Ko'zlarimni shira bosdi bolam. Mana nima? Ha, bu Brokoku zamonaviy va mazali qandolat brendi. Tarkibi ham o'ta sifatli, o'zini hamyonbop narxlari bilan ajralib turadi, har xillari bor. Rostdan lekin mazalida yaxshi ko'rishadi, o'sha korobkalar olib kelib qo'yishgan. Ha, man o'zlarini zavodi bormi deb o'ylabman. Yo'q, o'ziniki emas, lekin bularni o'zini 20 ta zavodi bor. Qancha? 20 ta? Ya, quda, o'tirishingizni qarang. Qizim aytyapti, aqlda tarbiyani men berganman. Sog' paytida yonida edim, nogiron paytida ham yonida bo'laman deyapti. O't. Mayli, roziman. Faqat ular farzandli bo'la olmaydi. Oyi, bular meni to'pikka tiqyapti. Mol dunyo o'tkinchi bolam. Farzandsiz qanday yashaysan? Hozir turib tur. E, oying qayoqqa ketdi? Bilmasam. Mana qudajon, bolajonlar deb olib keldim, muammo hal. Qizim, mana sutdan chiqqan. Boqib olasizlar, ota-onasi boqmayotgan ekan. Oyi! Yangi syomkaga tayyorgarlik aholisi. 5 minutdan o'tib ketadigan ko'rinadimi, ko'rinmaydimi kadrga? Наоборот, bizga qancha qisqa bo'lsa shuncha yaxshi. Restoran davomi deb o'ylabmiz. Rahim, unaqa shunaqa emas, ey. Bor. Mayli, roziman. Muhabbat bilan birinchi marta ishlashimiz qanaqa ekan? Vayinga birinchi tushishingiz, xudo xohlasa. Ha. Lekin juda ham xursand bo'ldim. Ajoyib ishlashar ekan. Tez-tez joylarni vaqtida olib, vaqtida hammani chaqirib, vaqtida syomkani qilib, vaqtida omin Alloh akbar qilishadi. Gap yo'q. Eng yomoni buni yuklash ham bor hali. Umid aka o'qtimda ishlaganlar-da, O'rizorda kosmetikada qaranglar. Опытный, вообще zo'r. Любой ish ketaveradilar. Iyo. Voy mazali. Ku zamonaviy zo'r. O'zini